Lug'atni shunaqa yodlab, IELTSdan 8,5 olganman. Hozir sizga bir daqiqada shu texnikani o'rgataman. Bilasizmi, lug'at yodlash befoyda. Undan ko'ra lug'atni o'rganish kerak. Bu uchun nima qilasiz? Mana, lug'at daftaringizga yozib olgan so'zlaringizga qaraysizda и 40 sekundga ko'zingizni yumasiz. Tasavvur qilasiz, qaysi holatda o'sha so'z ishlatilishi mumkin. Misol uchun, susceptible so'zi kasallikka chalinuvchan, biror narsaga ta'sirchan degani. Lekin buni shunchaki yodlaganingiz befoyda. Undan ko'ra ko'zingizni yuming va tasavvur qiling: siz klinikadasiz, qaysidir bitta doktorni xonasiga kiryapsiz va u doktor очки lari bilan sizni analizlaringizni qo'lida ushlab turibdi va u analizlarga qarab qoldida sizga aytyapti: "You are susceptible to infections, that's why be careful", deb aytib o'tyapti. Ya'ni san infeksiyalarga rosa ta'sirchansan, o'zingni ehtiyot qil, deb aytib o'tyapti. Va man sizga 100% kafolat beraman, mana 30-40 sekund, mana hozir man sizni vaqtingizni olib obraz yaratib berdimku susceptible so'zi bilan. Endi bu so'z butun umr sizni esingizda qoladi. Shu uchun so'zlarni yodlashni bas qiling va har bitta so'zni tasavvur qilishga, aynan o'sha vaziyatga kirishga harakat qiling. Sahifamda ingliz tili va IELTSga eng oson tayyorlanish yo'llari bilan bo'lishib boraman. Hoziroq obuna bo'ling.